Navbatdagi savol. Ustoz, men ko'pincha nafli roza tutishni niyat qilib, lekin saharlikka 1-2 soat qolganida uxlab qolaman. Uyg'onganimda bomdod vaqti kirgan bo'ladi. Lekin shunga qaramay saharlik qilmasdan rozani niyat qilib olaman. Buning hukmi qanday? Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Aslida nafl roza tutayotgan kishi kechqurun niyat qilsa ham bo'ladi, uxlab qoladigan bo'lsa kunduzi niyat qilsa ham bo'ladi. Ya'ni farz roza tutmoqchi bo'lgan kishi albatta sahardan oldin niyat qilish kerak, ya'ni kechasi niyat qilib olish kerak. Farz roza tutmoqchi bo'lgan kishi kechasi niyat qilib olish kerak bo'ladi. Ammo nafl roza tutayotgan kishi kechasi niyat qilsa ham bo'ladi, kunduzi niyat qilsa ham bo'ladi, hatto bomdod vaqti kirgandan keyin kechroq turib qolib niyat qilsa ham bo'ladi. Hech narsa yemagan bo'lish sharti bilan. Ammo bomdoddan keyin turib nimadir yeb boshqa qilib keyin niyat qilaman desa bu endi o'tmaydi. Endi savolda aytilyapti, o'zi kechasi yotayotganda turaman, nafl roza tutaman deb yotishi bo'ldi, shuni o'zi niyat hisoblanadi. Endi kech turib qolsa, bomdod vaqti kirib qolgan bo'lsa, qaytadan niyat qildim deyish hojati yo'q, bo'ldi o'sha niyati o'tadi, yoki niyatini bo'ldi shu niyat qildim deb tutsa ham zarari yo'q xullas. Chunki aytganimizdek, nafl ro'zani bomdod vaqti kirgandan keyin niyat qilsa ham bo'ladi. O'zi aslo oldingi niyat ham o'zi kifoya qiladi. Alohida niyat qildim deyish shart emas. Xo'p, endi saharlik qilmasdan ro'za tutgan bo'lib qolmayaptimi? Buni zarari bormi deyilsa, saharlik bu sunnat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tasahharu fa inna fi sahuri baraka dedilar. Saharlik qilinglar, zero saharlikda baraka bor dedilar. Inson saharlik qiladigan bo'lsa, baribir kun bo'yi tetikroq yurishiga sabab bo'ladi. Ammo saharlik qilmagan bo'lsa, hech qancha vaqt o'tmasdan keyin zaiflashib qolib, boshqa ibodatlarga, boshqa narsalarga masalan inson susayib qolishi mumkin. Shuning uchun saharlik qilishda baraka bor, hadisda aytilgandek. Lekin bu sunnat. Mabodo bo'lib ham ataylab emas, uxlab qolsa o'zini ixtiyorida bo'lmasa, buni zarari yo'q inshaalloh. Niyatini qilib tutib ketaveradi ro'zasini, Allohu alam.